kimyoning asosiy tushunchalari 30 savol necha gram kaliy xlorid tarkibidagi molekulalar soni 11.7 gram osh tuzi tarkibidagi molekulalar soniga teng bo'ladi 30 savol bu masalada ikkita modda berilgan kaliy xlorid va osh tuzi natriy xlorid necha gram kaliy xloriddagi deganligi uchun biz uni x gram deb olamiz 11.7 gram osh tuzi berilgan yani. demak necha gramm kaliy xloriddagi molekulalar soni o'n bir butun yetti gramm osh tuzdagi molekulalar soniga teng bo'ladi demak molekulalar sonini topishimiz kerak molekulalar natriy xlorid malyar massasi ellik sakkiz butun besh gramm taqsim mol har qanday moddaning malияr massasida avogadro soni qancha bo'lsa shuncha molekula bo'ladi bizga qancha berilgan o'n bir butun yetti gramm gram qolib gram, ketdi demak o'n bir butun yetti gramm bo'lsa demak bu qancha javob nol butun ikki ko'paytirlgan n ata molekula ho'p kaliy xlorid demak natriy xlorid va kaliy xlorid molekulalari soni teng bo'lishi kerak ekan kaliy xlorid yetmish to'rt butun besh gram taqsim mol bunda nechta molekula bo'ladi yana n a bizda nechta molekula bo'lishi kerak nol butun ikki ko'paytirilgan n a gramm bo'ladi demak n alar bu yerda qisqarib ketadi javob o'n to'rt butun to'qqiz gram demak javobni izlaydigan bo'lsak Sıra cevap,